O'chir ovozingni deyapman. O'chirmayman. Xohlasam bir deganda yengisini topib olaman. Topib qo'lingdan kelsa. Hali senga ko'rsatib qo'yaman. Keling jonim. Boy, menga telefon olib berasizmi? Ha, конечно. Kiring. Yaxshimisizlar? Yaxshi, kelinglar. Go'zalimga 17 olib bermoqchiman. Orange rangidan. Orange rangidan. Bizani do'konda 12 oydan 24 oygacha boshlang'ich to'lovsiz bo'lib to'lash evaziga iPhone'ni istalgan modelini bitta pasportli plastik evaziga xarid qilsangiz bo'ladi. Aytgancha iCloud qo'ymaymiz, korobkasini ham o'zingizlarga berib yuboramiz. Pasmasmiz-da. Ha, bo'ldi, dokument qilaylik. Bonu, mana buni vitrinaga qo'yib qo'ying. A xo'jayin, sizga anchadan bir bitta gap aytmoqchi edim. Nima gap? Men sizni yaxshi ko'raman. Voy, Bonu, ha, siz unaqa qiz emas edingiz-u. Man yaqinda to'yim. Ha, ishdan bo'shay qoling. Ha, boring, hozir keting. Пошёл! Endi aqling kirdimi? Зато sen ham mani rashkimni keltiraman deb расход ga tushding. Ulov aka, plastik kartamsiz a? Ha, manda. Uy so'lab berasiz a? Да, конечно. Qa. Ishingdan ham quruq qolding, mandan ham quruq Sen qolding. mana shunaqa pastliging bo'yicha qolib ketasan, tushundingmi? Shunaqa manman. Ayir.